Şeyh Abu Abdurrahman İbn Uqayl Zahiri, bu kişi Tabarih deb nomlangan Arab bir jurnalida maqola yozadilar. Doktor Abu Abdurrahman Qirol Fahd bo'lardi, rahmatlik Fahd bin Abdul Aziz. Bu kişi şu 80-ci yillarda ikki haramni kengaytirgan Saud podshohlaridan eng barakali yaşayanlardan biri idi. Qirol Fahd bin Abdul Aziz. Mushaf-i Usmon'ni basıp çıkaradigan o'sha Madina-i Munavvaradagi fabrikani kengaytirish ham shu kishining davrida bo'lgan. Qirol Fahdning Mushaf-i Sharifni jamlash bo'yicha aloqa ishlari boshqaruvchisi Shayx Mahfuz Shinqiti. Shinqiti bu Mauritaniyalik. Shayx Mahfuz Shinqiti Qorilar shayxi Shayx Omir Sayyid Usmon haqida hikoya qiladi. Shayxul Qurro bu kishi Shayx Omir Sayyid Usmon. Shayx Omir bir umr Qur'ondan dars bergan. Umrining so'nggi 7 yilida bu kishi ovozini yo'qotib qo'yadilar. Ovoz chiqmay qoladi. Lekin shunda ham deydilarki, imo ishora bilan shogirdlarga dars berar ekan. Ovoz umuman yo'qoladi. Lekin dars to'xtamaydi, Qur'on darsi. Shu qadar usta edilarki deydi, shu qadar mohir edilarki deydi. Imo ishora bilan tajviddan Qur'on to'g'ri o'qishdan dars berardilar deydi. Davom ettilar deydi. 7 yil ovozlarini yo'qotdilar. Bemor bo'lib yotib qoldilar deydi. Oppoq karavotlarda yotib davolandilar deydi. Alloh taolo u kishiga shifo berdi. Ovozlari qaytdi, ya'ni shu yoqimli ovozlari qaytdi o'zlariga. Va doktorxonada yotibdilar. Ovozlari qaytdi. Oppoq karavotda yotibdilar. Ovozlari chiqqandan keyin Qur'onni Surah Fatihadan boshlab bir o'qishda yotgan hollarida nosgacha nos bilan tugatdilar. Surah Nos bilan. Ya'ni Qur'onni hammasini o'qib chiqdi bir o'qishda yoddan. Ovozlari chiqqaniga xursand bo'lib. Nos surasini o'qib bo'lgandan keyin jim bo'lib qoldilar. Yonlarida turgan farzandlari, shogirdlari, mas'ullar yaqin borib qarasak, shayxning muborak jonlari chiqib ketadi ekan dedilar. Qur'onni xatm qilib bo'lib, Surah Nosni oxirgi kalimasini aytish bilan muborak jonlari jasadlarini tark qilib to'kishini deydi. Qanday yashadi, shunday vafot qildi. Qur'on bilan yashadi, Qur'on bilan vafot qildi deyaptilar. Robbul alamin hammamizni shunday husni xotima bilan siylasin.